o'zbekistonda ko'mir qazish va sotishga vakolatli yagona tizimga aylantirilgan o'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyati e'lon qilgan so'nggi bayonotga ko'ra ikki ming o'n beshinchi yilning birinchi yarim yilida jami qariyb bir butun o'ndan sakkiz million tonna ko'mir qazib olingan va bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan o'n yani da bir butun to'rt foizga kamdir ayni shu davr ichida iste'molchilarga ko'mir sotish ham qariyb o'n besh foizga kamaygan ayni paytda yil boshida rasmiy matbuotda ikki ming o'n beshinchi yilda o'zbek ko'mirning qariyb yarim milliard dollarlik investitsiya loyihalarini amalga oshirishi va ko'mir sanoatining uch to'rt baravarga oshishi xabar qilingan edi ozodlik bilan suhbatda o'zbek ko'mir matbuot xizmati rahbari svetlana kim ko'mir qazib olish hajmining kamayishini shunday izohladi сейчас в основном все силы брошены на вскрышные работы поэтому ну мы планы план выполняем hozirda asosiy kuch konlarni ochishga tashlangan lekin biz rejani bajaryapmiz investitsiya dasturlari asosan ishlab chiqarishni modernizatsiya qilishga ishlab chiqarish esa yangi konlarni ochishga yo'naltirilgan dedi o'zbek ko'mir rasmiysi ozodlik bilan suhbatda ikki ming o'n to'rtinchi yildan boshlab xitoyga sotilayotgan gaz hajmini ellik olti foizga oshirgan o'zbekiston hukumati energetik sektor barobarida ishlab chiqarish va aholini ham tabiiy gazdan uzib ko'mirga qaytarish rejasini ishlab chiqdi bu rejani amalga oshirish maqsadida o'nlab qaror qolaversa xorij sarmoyasiga asoslangan katta sarmoyaviy dasturlar ham ishlab chiqarildi o'zbekistonda qazilayotgan ko'mirning sakson sakson besh foizi angren konlari hissasiga to'g'ri kelishi bois keyingi yillarda bu konlarni modernizatsiya qilishga mill dbmablag' sarflandi angrenlik huquq faoli dmitriy tixonov yillardan beri angren ko'mir konlaridagi jarayonni yaqindan kuzatib keladi hukumat ketma ket chiqarayotgan qarorlar va yotqizilgani aytilayotgan sarmoyalarga qaramay o'zbek ko'mir mahsuloti kamayganini tixonov angrenlik mutaxassislar bergan ma'lumotlar asosida shunday izohlaydi дело в том что там технология выработки с крыши не соблюдаетсяв прошлом году был большой ополнинг hukumat butun energetik blokni ko'mirga o'tkazishga qaror qilgandan beri asosiy diqqat angren koniga qaratildi keyingi yigirma yil davomida angrenda mavjud konlarni qazish bilan shug'ullanishgan bo'lsa so'nggi yillarda yangilarini ochishga ahamiyat qaratildi ammo konlarni ochish jarayonida texnologiya jiddiy buzilmoqda oqibatda keyingi ikki yil ichida bir necha bor yer o'pirilib men bilganim ikkita ekskavatorni bosib qoldi bitta mashinist nobud bo'ldi bir ekskavatorni amallab chiqarishdi ikkinchisi esa butunlay yaroqsiz holga keldi texnologiyaga amal qilinmasligi bois ro'y bergan bunday o'pirilishlar o'zbek komirning rejalagan ko'mirni qazib olishiga imkon bermayotir deydi tixonov o'zbek ko'mir mahsuloti hajmining kamayishi ortidagi ikkinchi yirik sabab huq faol qolaversa soha mutaxassislari ta'kidicha markazlashgan korrupsiyadir если раньше местное население живущее в соседних поселках с угольным разрезом ил возможность этот уголь воровать то их от этого убрали теперь другие в бле кву azaldan ochiq ko'mir konlaridagi o'g'irlik katta bo'lib kelgan va yaqinlargacha bu o'g'irlikni konlar yaqinida yashovchi aholi qilardi ammo bir necha yil oldin konlarni qo'riqlash keskin kuchaytirildi va aholi tomonidan qilinadigan o'g'irliklarga batamom barham berildi lekin bu bilan o'g'irlik kamaymadi balki aksincha bugungi o'g'rilar o'zbek ko'mir rahbariyatiga yaqin kon va uni qo'riqlashga aloqador odamlarning o'zlaridir ko'mir o'g'irlashning yangi va markazlashgan sxemalari paydo bo'ldi va muvaffaqiyatli ishlamoqda deydi o'zbekistondagi yirik angren ko'mir konidagi vaziyatni yaqindan kuzatib kelayotgan mahalliy huquq faoli dmitriy tixonov ozodlik manbalarining ta'kidicha angren konidan o'g'irlanayotgan ko'mirning aksar qismi kechayu kunduz farg'ona vodiysiga tashilmoqda kuzatuvchilarga ko'ra farg'ona vodiysi tabiiy gaz ta'minotidan deyarli mutlaq uzilgani bois aynan vodiydagi ishlab chiqaruvchi qolaversa aholi o'g'irlangan ko'mirning asosiy bozoriga aylangan vodiy ko'mir bozoridagi jarayonlarni bevosita kuzatib kelayotgan mutaxassisning o'z ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka aytishicha angrendan o'g'irlanayotgan ko'mirning farg'ona andijon va namangan qora bozorlariga qalbaki hujjatlar bilan olib kelinayotgani hech kimga sir bo'lmay qolgan toshkent o'sh yo'nalishida harakatlanganingizda samosvallarda yuk mashinalarida toshkent viloyatidan angren shahridan andijon viloyatiga farg'ona viloyatiga namangan viloyatiga saralangan qora bozor ko'miri harakatlanayotganiga ko'zingiz tushadi bu davlat tomonidan jo'natilayotgan ko'mir emas deydi xavfsizlik bois o'z shaxsi sir tutilishini so'ragan ozodlik manbasi bu mutaxassis iddaosicha o'zbek ko'mir omboriga tushmay o'g'irlanayotgan ko'mirlar ortida aynan davlat konsernidan jinoiy sindikatga aylantirilgan o'zbek ko'mir rahbariyatidagi guruh turibdi manba ta'kidicha o'zbek ko'mir bazasida ishlab kelayotgan bu jinoiy sindikat faoliyati yillardan beri prokuratura tomonidan taftish qilinmoqda va davlat mulkini o'g'irlash firibgarliklar yuzasidan jinoiy ish ochilgan hozirgi o'zbek ko'mir rahbariyatida ishlayotgan odamlar o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi tomonidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha ishtirok etib surishtirishlar berib taxminan bir yarim ikki milliard jarima to'lashdi o'z hamyonlaridan to'lashdi endi o'ylang o'zbekistondagi eng katta rahbarni maoshi ikki million bo'lganda bitta rahbar besh yuz million pulni o'z cho'ntagidan jarima qilib to'lashga mablag'larni qayerdan oldi degan savol keladi deydi ozodlik manbasi angrenlik huquq faoli dmitriy tixonov ham o'zbek ko'mirdagi yo'g'irliklar xususan sifat borasidagi keng ko'lamli qallobliklar yuzasidan prokuratura yillardan beri tekshiruv olib borayotganidan xabardorligini bildirdi ammo o'zbek ko'mir matbuot kotibasi svetlana kim jamiyat rahbariyatining tergov qilinayotgani va qator yuqori lavozimli rasmiylarning ikki milliard so'mga yaqin jarima to'laganiga oid iddaolarni rad etdi нет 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 это все это не проверенные данные и у нас никаких уголовных дел не было dedi o'zbek ko'mir matbuot kotibasi svetlana kim ozodlik muxbiri bilan suhbatda ozodlik muxbiri bilan suhbatda ozodlik